Mamlakatimizda ichki iste'mol bozorlarimizni sifatli va arzon oziq-ovqat mahsulotlari bilan to'ldirish, fermer va dehqon xo'jaliklari uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish choralari ko'rilmoqda. Tabiiyki, bu qishloq xo'jaligi sohasi xodimlarining mas'uliyatini ham tobora oshirmoqda. Joylarda ekin maydonlarini kengaytirish, ularni sifatli urug' bilan ta'minlash, sug'orish tizimini yaxshilash masalalari. Jizzaxdan tayyorlangan lavhamiz aynan shu haqda. Ayniqsa viloyatning tog' va tog'oldi hududlarida joylashgan aholi o'rtasida bu vazifalar yuqori saviyada amalga oshirilayotgani quvonarli holat. Qaror bilan Jizzax viloyatidagi 116.300 gektar yer 3 yil mobaynida bosqichma-bosqich ixtisoslashtirilishi belgilab berildi. Albatta, ushbu ishlarni amalga oshirishda moliyaviy manbalar ham belgilab berilgan bo'lib, bunda tadbirkorlarga ko'chatlarni sotib olish uchun 7 yillik muddatga 8%lik bank kreditlari ajratilishi, shuningdek klasterlar uchun subsidiyalarda 16%lik miqdorda ajratilishi ham bu tadbirkorlarga hamda klasterlarga yanada mehnat qilishlariga o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Birgina yetishtirilayotgan mahsulotlarni chetga eksport qilish evaziga daromadini 3-4 hissaga oshirib borayotgan Baxmal tumanida ham lalmi yerlarini o'zlashtirish, tik quduqlar orqali suv chiqarib, yangi-yangi bog'lar yaratish, oraliq ekin maydonlaridan samarali foydalanish mexanizmi ham bugun ishbilarmon fermerlarning yutuqlarida aks etib turibdi. Birgina Nurboy Norboy fermer xo'jaligi misolida holat bilan tanishganimizda 35 gektar lalmi maydonda yaratilgan tokzor, undagi oraliq ekinni zamonaviy sug'orish tizimi va yaratilgan ish o'rinlari bo'yicha yorqin misollarga guvoh bo'ldik. 35 gektar uzum barpo etish bilan tashabbus bilan chiqdik. O'sha tashabbusimizni tasdiqlab bizlarga davlat tomonidan mana artizan chiqarib berishga subsidiya berish to'g'risida imkoniyatlar berildi. Mana shu suvdan foydalanib 35 gektar uzum tashkil etdik. Oraliq ekinga tarvuz ekdik. Mana xudoga shukr tarvuzlarimiz hosilga kirdi. 1 gektarga 5000 dona urug' qadaganmiz. Ko'chatimizda mana 2 donadan hozircha tarvuzimiz bor. Yana bu yerda gullashda davom etyapti. Asosiy ekin maydonlari adirliklarga to'g'ri keladigan G'allaorol tumanida ham aynan shu mavzuda maqsadli ishlarni ko'zdan kechirdik. Hududda uzumchilik va bog'dorchilik bo'yicha tajriba yetarli. Ishchi kuchi, sug'orish tizimlari bu borada ham imkoniyatlar chamalanganda yaxshi ko'rsatkichlarga guvoh bo'lish mumkin. Fermer xo'jamizda 10 gektar yerim bor. Shundan 2 gektar piyoz ekkanman, 2 gektar sabzi ekkanman. Asosiy g'alla ekinimiz ham bor edi. Endi kartoshka ekdik uning orqasidan. Kartoshkamiz yaqin kunlarda mana xudo xolasa chiqib qoladi, quloq chiqarib qolaydi. Bizning xo'jamizda 10 ishchi mahalliy aholidan hammasiga vaqti-vaqtida oylik maoshini beribmiz vaqtida. Xalqimizning to'qligi va farovon hayotini bugun bozorlarimiz rastalarini to'ldirib turgan turli xildagi poliz va sabzavot, meva, umuman oziq-ovqat mahsulotlarining arzon va sifatliligida, to'kinligida ko'rishimiz mumkin. Bunda mehnatkash xalqimizning, ayniqsa davlatimizning ishonchi va ustuniga aylanib borayotgan fermer xo'jaliklarining hissasini e'tirof etish o'rinli bo'ladi.